Yoshlar mavzusini davom ettiramiz. G'ayratli, yangiliklarga intiluvchan yigit-qizlar ertamizning haqiqiy egalaridir. Yurt kelajagini ham ular belgilaydilar. Qay bir yo'nalish bo'lmasin, kelajagimiz vorislari o'z shijoati va g'ayrati bilan har bir soha rivojiga munosib hissa qo'shishga intilishadi. O'z arxiv agentligi rahbari ham yosh arxivchilar bilan uchrashib, ularning takliflariga quloq tutdi. Maxfiy hujjatlarni maxfiylikdan chiqarish yoshlar tafakkurida mavjud tarixiy bilimlarga qanday ta'sir qiladi? Yosh arxivchilar qaysi chet davlatlarda malaka oshirishlari belgilangan? Bu kabi qiziqarli bo'lgan 20 ga yaqin savollarga UzArxiv agentligi direktori Ulug'bek Yusupovning Farg'ona viloyatidagi uchrashuvi davomida javob berildi. Biz yaratayotgan har bir ish jarayonini ular boshqacha bir nazar bilan ko'rishadi, ya'ni kreativ yondashuv bilan ko'rishadi. Va bugungi taklif ham xuddi shunaqa. Mana oddiy misol, shu hujjatda targ'ibot jihatidan berilgan takliflar yoshlarimizdan juda ham bir yaxshi taklif deb o'ylayman. Chunki to'g'ri bizni targ'ibotni jarayonini bir qanday ma'lum bir standart bo'yicha olib borayotgandirmiz, lekin yoshlar bu standartni boshqacha standart sifatida ko'rishadi va bu qiziqroq ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa ish jarayon tashkil etishdagi yoshlarimizni qiynayotgan muammolar yoki bo'lmasa takliflarini mana bugun eshitib, biz albatta bular bilan yana chuqurroq shug'ullanishimiz kerakligini xulosa qildik. Va bu jarayonni to'xtatishimiz kerak emas. Bu uchrashuvimizni kerak bo'lsa shu onlayn bo'ladimi yoki mana yuzma-yuz bo'ladimi, ko'proq tashkil etishimiz kerak ekan degan xulosa qildik. Bugungi kunda viloyat tizimida faoliyat olib borayotgan arxivchi xodimlarning 35%ini aynan 30 yoshgacha bo'lganlar tashkil etadi. Ular sohaga oid takliflarni bildirgan bo'lsalar, Farg'ona davlat universitetida tashkil etilgan yangi arxivshunoslik yo'nalishi talabalari esa o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Savolim, mustamlaka davrida O'zbekistondan olib chiqib ketilgan maxfiy va noyob hujjatlarni qaytarish to'g'risida savol bo'ldi. Bunga javob berilishicha, bugunga qadar o'sha bir qancha mamlakatlardan olib ketilgan hujjatlarning nusxasi olib kelinayotgan ekan, ular tez orada kitob shaklida namoyish etilishi aytib o'tildi. Uchrashuv so'ngida viloyat yosh arxivchilari orasida o'zining tashabbuskorligi va faolligi bilan o'rnak ko'rsatib kelayotgan bir guruh yoshlarga agentlik direktorining tashakkurnomasi hamda kitoblar jamlanmalaridan iborat esdalik sovg'alari topshirildi. Albatta, soha rahbarlarining yoshlar bilan mana shunday uchrashuvlar tashkil etishi hamda ularning fikr mulohazalari bilan o'rtoqlasha borishi sohada faoliyat olib borayotgan yoshlarga kuchli motivatsiya bag'ishlab, kelgusi faoliyatlarida ulkan o'zgarishlar bo'lishiga turtki bo'lishi shubhasiz.